Bugun registrlangan uylarga obzorga kelganmiz. 5 ta mana shunaqa uchastka qurilgan, 4 tasi sotilgan, bitta mana shu qolganiga arzonroqqa berib yuboraman deyaptilar. Mahallani qaranglar, gap yo'q ekan, chiroyli mahalla ekan. Chuqursoyga kelganmiz, Olmazor rayoni. Hozir sizlarga tez ko'rsatib chiqaman mana shu uchastkamizni. 208 ta uyga tushgan, 3 o'rinli podvol, birinchi etaj, ikkinchi etaj. Umumiy hisobda oshxonadan tashqari, xolladan tashqari 6 ta xonasi bor. Uchastkamiz 100% pishgan g'ishtdan qurilgan, korobka holatida bo'ladi, 3 o'rindan iborat. Podvollardan hozir ko'rib chiqdim. Regellari ham, stoykalari ham baquvvat qilib qilingan ekan. Suv, svet, gaz, kanalizatsiyadan muammo yo'q. Mana bu orqa hovlisini qaranglar. Bunisiga 3 metr tashlangan ekan. Bu tarafga bitta tapchanli zona, bu tarafga yozgi oshxona uchun mo'ljallangan joy bor. Ikkinchi etajga ham chiqdik. Mana qurilishdan muammo yo'q. Sifatli mahsulotlardan foydalanishibdi. Hozir sizlardan oldingi 4 ta sotib olgan odam bilan ham gaplashsanglar bo'ladi. Ularning odzivlari ham yaxshi uy bo'yicha. Oxirgi narxi 145 dedilar. Bitta qolgani uchun mana shunaqa narxga berib yuboraman deyaptilar, lekin mahallani qaranglar. Huvaydodan kam joyi yo'q-da. Ekranga egalarining raqamlarini qoldiraman, aniq lokatsiyasini, rasmlarini Telegramimga tashlab qo'yaman.